Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamdagi islohotlar yurt taraqqiyoti, xalq farovonligini ta'minlashga qaratilayotganligi bilan ahamiyatli hisoblanadi. Bugun nafaqat iqtisodiyot tarmoqlari, balki ijtimoiy sohalarda ham ro'y berayotgan yangilanish, qayta qurish jarayonlari o'z salohiyati bilan jamiyat ravnaqida muhim o'rinni egallamoqda. Mahallalar ham islohotlarning asosiy bo'g'inida turgan yirik boshqaruv organlari sirasiga kiradi. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, o'tib borayotgan 2021-yilda bu noyob tuzilma faoliyatida juda katta o'zgarishlar davrini boshlab berdi. Chunonchi, mahalla raisining vakolatlarini kengaytirish, uning faollar sektor vakillari bilan hamkorlikdagi ishlarni kengaytirish maqsadida mahallabay tizimi joriy etildi. Mahalla raisi islohotchi tamoyili asosida tashabbuskorlik, yangi istiqbolli loyihalarni amaliyotga joriy etishning yangi qirralari uchun keng yo'l ochildi. Pirovardida uning samaralari yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Xususan, mahalla hududlarida yangidan yangi ishlab chiqarish quvvatlari foydalanishga topshirilib, aholi bandligi ta'minlanmoqda. Kambag'allik qisqartirilib, xalqimizning turmush farovonligi ortib bormoqda. Yaqindagina ko'rimsiz, nursiz qishloqlar bugun havas qilsa arzugulik ko'rkam manzilga aylanmoqda. Payariq tumanidagi Turkibola mahalla fuqarolar yig'ini hududi ham bundan mustasno emas. Turkibola mahalla fuqarolar yig'inida 4287 ta aholisi bo'lib, xonadonlar soni 897 ta. Mana 2021-yilda juda bir yaxshi yil bo'lib, ko'tarinki ruhda mana o'tkazyapmiz. Hozir yilda oxiri mana shu bizni mahallamizda mana hozirgi kunda mana ko'p qavatli uylar zamonaviy usulda qurilib, aholi istiqomat qilib kelmoqda. Mana bizni mahallamizda 2021-yil davomida temir daftarda turgan xonadonlarimiz bor edi. Mana shu sektor rahbarlari, tumanimiz rahbarlari tomonidan mana mahallabay ishlash tizimi orqali mahalla raisi islohotchi tamoyili asosida shu xonadon-xonadon yurib, aholi muammolarini o'rganib, ularni bandligini ta'minlab issiqxonalar qurilib, tikuvchilik bilan band qilindi va boshqa shunga o'xshash boshqa turdagi tadbirkorliklar bilan band qilindi. Mana sizlar bartaraf qilindi, ro'yxatimizda hozir qolmadi. Hamma ish bilan band bo'ldi. Yoshlar daftari bo'yicha ham bizda 33 nafar yoshlar daftariga kiritilgandi. Ularni ham bandligini ta'minlab, ularga yer berildi, asbob-uskunalar berilib, ularni qandaydir bir ta'limga yo'naltirib, ularni bandligi ta'minlanib, hozirgi davrda mana yoshlar daftarida ham bizda ular ham chiqib ketdi emas, qolmagan yoshlar daftarida ham. Kelayotgan yangi yilimizda albatta ko'tarinki ruhda kutib olyapmiz. Xudo xolasa mana shu 2021-yilda mana shu mahallamizni aholisini farovon yashashi uchun yana ham o'zimizni kuchimiz, mehnatimizni ayamasdan mana shu xalqimizni yaxshi turmush sharoitiga yaratib berish uchun o'zimiz kuchimizda yemaymiz. Haqiqatan ham mahalla hududini aylanar ekansiz, o'zingizni go'yo tuman markazi yoki biror bir qo'rg'onda yurgandek his qilasiz. Namunaviy loyiha asosida qurilgan bir-biridan ko'rkam ko'p qavatli turar joylar har qanday kishining ham diqqatini tortishi shubhasiz. Zotan yaqin 1-2 yil orasida bu yerga kelmagan kishi o'zgarishlardan hayratlanishi ayni haqiqat. Chunki ilgarilari bu o'rinda samarasiz bog' hamda noqonuniy maishiy chiqindixona bor edi. Mahalla raisi, faollarning tashabbusi, ikkinchi sektor rahbarining amaliy yordami bilan foydalanilmayotgan yer o'rnida 100 xonadonga mo'ljallangan turar joy binolari qad rostladi. Muhim jihati har tomonlama shinam, qulay bu xonadonlarning asosiy qismi kam ta'minlangan, ehtiyojmand, nogironligi bor oilalar, yoshlar uchun ajratildi. Zotan bularning hammasi mamlakatimizda inson qadri uchun shiori ostida amalga oshirilayotgan hayotbaxsh islohotlarning mantiqiy davomidir. Turkibola mahallasi mana shu hozirgi biz turgan joyda 5-6 gektar katta bog' deb atalmış bir juda ham xaroba joyda. Hozir mana ko'p qavatli uylar, kottejlar qurilyapti. 240 o'rinli maktab, 100-maktab qurildi. Shundan tashqari mana
2 kilometrge stelbalar koyulup sim tartıldı yangi imaratlarımızga. 2 kilometr 800 metr 2 ta köçemizi asfalt kıldık. 2 ta kabristanımızdı kaytadan tiklep güdeyen bir körkem bir joy kıldık. Ondan taşkarı bana 100 orullu bahçe kurulu yaptı mahallemizde oldu da. 2 kilometrge su kuburlar tartıldı. Ahalı içimlik suyu bile temillendi. Bana mahallemizi aldı da yani meşi hizmet kürsatış, joylar kuruluyordu. Bunlar da hem mesela şu halkımızın farovon hayat geçirişi için kılınırken işlerdir. Ha, bugünkü günde Turkibola mahallesi aholining ehtiyojmand qatlamini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ijtimoiy ma'naviy muhitni barqarorlashtirish, aholining totuvligi, hamjihatligini ta'minlash, fuqarolarda vatan taqdiriga daxldorlik tuyg'usini yuksaltirish kabi sifatlarni birlashtirgan mustahkam qo'rg'on sifatida shakllanmoqda. Muhim jihati hududda prezidentimizning kambag'al va ishsiz fuqarolarni tadbirkorlikka jalb qilish, ularning mehnat faolligini oshirish va kasb-hunarga o'qitishga qaratilgan hamda aholi bandligini ta'minlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida qator ijobiy ishlar amalga oshirilmoqda. Men Turkibola mahallasida turaman. Yolg'iz onaman. Turmush o'rtog'im vafot etgandan keyin 2 nafar farzandim bilan yolg'iz qolib ketdim. Uyim ancha remont talab edi. İkinci sektör rahbari uyumda ancha ta'mirlab berdi. Hali ham davom etyapti. Mahallada temir daftarda, ayollar daftarda turardim. Tikish mashinka berdi ish faoliyatimni kengaytirishim uchun. Tikuvchilik bilan shug'ullanayapman. 2 nafar farzandimni boqish uchun ancha yordam ko'rsatildi. Kelgusida farzandlarimda yaxshi inson, davlatimizga foydasi tegadigan insonlar qilib tarbiyalashga harakat qilaman. Mahalla raisi hududdagi har bir fuqaroni rozi qilish, sektor rahbari faollar bilan birgalikda xonadon-xonadon yurib ish o'rinlarini yaratish, chor atrofning obodligi, farovonligini ta'minlash yo'lida astoydil ish yuritmoqda. Bunday sa'y-harakatlarning samarasi yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Ayniqsa xotin-qizlar bandligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilayotir. Bugungi kunda mahalla hududida ishsiz odamning o'zi yo'q. Kimdir tikuvchilik, boshqasi qandolatchilik, yana biri go'zallik saloni ochib, mujozlarga namunali xizmat ko'rsatib kelmoqda. Xullas, mahalla raisi, faollar, sektor vakillari joriy yilni munosib yakunlab, kelgusi yilda ham aholi bilan hamkorlikni mustahkamlab, yangidan-yangi marralarni ko'zlamoqdalar. Turkibola mahalla fuqarolari yig'inida ayollar daftarida 49 ta xotin-qizlardan iborat bo'lib, 9 ta yo'nalish bo'ladigan bo'lsa, bizlarda bandligini ta'minlash uchun kreditga tikish mashinkalar ham subsidiya asosida tikish mashinkalar berilib, go'zallik saloniga jihozlar berdi. Ayollar daftarida turadigan xotin-qizlarni ish bilan ta'minladik. Mahallamizda aholisi juda ham xursand. Ikkinchi sektorimiz rahbari tomonidan yakka yolg'iz ayollarimizga, kam ta'minlangan oilalarimizga har tomonlama moddiy tarafdan, ma'naviy tarafdan yordam berilyapti. Xonadonlarga kirib o'rganyapmiz. Mamlakatimizda mahalla raislari, faollar, sektor rahbarlari oldiga qo'yilayotgan muhim vazifalardan biri nihoyat mavjud muammolarni ichki imkoniyat, resurslar orqali bartaraf etishdir. To'g'rirog'i bu jarayonda mahalla raisi fuqarolarning hamjihatligini ta'minlab, ularni tadbirkorlikka yo'naltirish, qo'shimcha daromad topishda yaqin ko'makchi, hamkor bo'lmoqda. Turkibolada shu asosda faoliyat yuritilayotganligi sabab yangidan-yangi turar joy, madaniy-maishiy inshootlar qurilishiga katta e'tibor berilayotir. Hozirgi kunda qishloq qurilish Invest Engineering kompaniyasi tarkibidagi Shohruh qurilish dizayn, Kattabek quruvchi, Kamila mas'uliyati cheklangan jamiyati shaklidagi bunyodkorlik korxonalari tomonidan mazkur hududda har biri 20 xonadondan iborat yana 3 ta ko'p qavatli uylar qurilishi nihoyasiga yetkazilmoqda. Zotan, aholini sifatli manzil makon bilan ta'minlash, ular uchun munosib turmush sharoitlarini yaratish davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Mana shu Payariq tumani Turkibola massivida olmishda muhtoj oilalarga uy joy quryapmiz. Bugungi shartnomamiz 25 mayda boshlangan. Topshirish muddati 9 oy belgilangan. Xudo xolasa mana yangi yil arafasi
ahalının keyfiyatını yaxşılaş maksadı bizler uydu taşırmaşımız. Şaraitler hem de şaraitler mevcut bir de tabii gaz, ısık su, soğuk su, kanalizasiya, hem de şaraitler var. Bunlar hem de ücretiyle talabını kandırış için kılın etken sayı hareketler. Muhtasar qilib aytganda, yangi yil bayrami arafasida Turkibola mahallasi hududida istiqomat qilayotgan turar joyga muhtoj, ehtiyojmand hisoblangan 60 ta oila o'z uyiga, vatan ichra vataniga ega bo'lib, hovli to'ylarini nishonlashga hozirlik ko'rmoqdalar. Bunday baxtli insonlarga barchaning havasi keladi albatta. Zotan shu yorug' olamda yashayotgan har bir inson ertaga, undan keyingi kunda emas, bugun o'z hayotidan rozi bo'lib yashamog'i lozim.